Hech qanday sarmoyasiz bizning 24 dollar va 68 sentimiz bizning hamyonimizga kelib tushdi. Video davomida qanday qilib shunday pullarni ishlasa bo'ladigan ikkita dasturni ko'rsatib o'taman. Shunday ekan videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman. Hammaga salom do'stlar, sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsiz. Sizlar aytib o'tganimdek, sarmoyasiz telefonga o'rnatib pul ishlasa bo'ladigan top 2ta dasturni ko'rsatib o'taman. Har kuni xohlasangiz 20, 30 yoki 100 dollar bu o'zingizning harakatingizga bog'liq chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, videoni ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Barcha kerakli ssilkalar opsiyonada bo'ladi va boshqa foydali videolarimiz, sxemalarini kirib Mr. Uzbek kanaldan ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Xullas, biz boshladik. Bu galgi videomiz albatta tradingga qiziqadigan do'stlarimiz yoki kuzatuvchilarimizga juda ham bir foydali bo'ladi degan umiddaman. Ya'ni hech qanaqangiz sarmoyalarsiz siz endilikda targ'ovli, ya'ni trading bilan shug'ullanishingiz mumkin bo'ladi. Qanday qilib deysizmi? Libertex sayti mavjud, ya'ni dasturi, bu dasturni yuklab olishingiz mumkin. Hozir Rossiyada bo'lganligim uchun albatta dasturini o'rnatishning imkoni bo'lmayapti, lekin siz O'zbekistonda yoki boshqa davlatda, shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz o'rnatishingiz mumkin. Rossiyada bo'ladigan bo'lsangiz albatta mana shu sayt, ya'ni browser versiyasi orqali kirishingiz mumkin. Bunga ssilkalar opsiyonada bo'ladi. Kirganimizdan so'ng albatta ro'yxatdan o'tamiz. Bu juda ham oson, buni ko'rsatib o'tishimiz hojat yo'q. Elektron pochta va parol o'ylab topgan holda ro'yxatdan o'tamiz va elektron pochtamizga albatta kod keladi, o'shani tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Va mana bu 3ta tugmani bosamiz. Mana more deb qo'yganini bu yerda ko'rib turganingizdek, mana miner Bitcoin for free teking ya Bitcoin mining qilish degani bu, yanishmasam, va buni bosamiz. Bu yerda miningni ishga tushiradigan tugma bor, mana shu dumaloq tugma, va o'shani bosamiz va kapchani teramiz. O'shani terganimizdan so'ng 4 soatga mining ishga tushadi, ko'rib turganingizdek, va bizga pullar berishni boshlaydi. Xullas, va shundan so'ng mana bu yerdagi withdraw tugmasini bosib buni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni minimal summa 5 dollarni tashkil etadi. Bu 5 dollarni keyinchalik mana bu traders bo'limiga o'tamiz. Open up new trading position bosamiz va bu yerdan yoki market bo'limiga o'tishimiz mumkin va xohlagan targ'ov paramizni tanlashimiz mumkin bo'ladi. Hozir masalan bu yerda favoritlar, ya'ni eng ko'p targ'ovat qilinayotganlar va pastroqqa tushishga tushadigan bo'lsak, boshqa valyutalar bor bu yerda ko'rib turganingizdek. Xohlagan masalan oltinni oldi sotib qilishimiz mumkin bo'lar ekan. Hozirda narx ko'tarilgan, ko'rib turganingizdek. Xo'p, 4 soatlikka qo'yib ko'ramiz. Yo'q, narx pastda va ko'tarilishni boshlayapti desak ham bo'ladi. Buni nima qilamiz? Masalan, buyni bosib sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Qancha summa kiritishimizni bu yerga yozamiz va kreditni plecho tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi bu yerda va minimal kredit plecho bu yerda 100 ekan. Ko'rib turganingizdek, ya'ni oltinda, oltin bilan targ'ovat qilmoqchi bo'lsangiz 100, maksimal 300 ekan ko'rib turganingizdek. Yoki o'zimiz ham belgilashimiz mumkin bo'lar ekan, yanglishmasam bu yerda 900 kreditni plecho bo'lsa ham katta albatta. Xullas, o'zidan bu yerdan masalan 100 ni tanlab qo'yib buyni bosamiz. Hozirda menda albatta pul yo'q so'mimda, ya'ni miningni endi boshladim ishga tushirishni. Uni yig'ib olganimdan so'ng bu yerga masalan 5 dollar, ya'ni 5 dollar kiritib targ'ovat qilishni boshlashim mumkin bo'ladi yoki pastga ochishingiz mumkin. O'sha oldinlari sizlarga Storm Gain dasturini ko'rsatib o'tgan edim. Storm Gain dasturida bu yerda pastga ochishlik uchun sdelkalarni bu yerda pul kiritish kerak bo'lar edi. 36 mi 40 dollar pul kiritish kerak bo'lar edi. Shundan so'ng sdelkani pastga ochish mumkin edi. Boshqa paytda esa faqatgina bir tomonga sdelka ochilardi. Mana nedostupna deb turibdi. Bu yerda esa yanishmasam ochish mumkin, ya'ni nedostupna deb qo'ygan joyi yo'q. Pul yig'ib olamiz o'sha mining bo'limidan va bemalol targ'ovat qilishni boshlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bu yerda take profit, stop losslarni qo'yishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, mana bu take profit, yanglishmasam mana bu yerda stop loss nimagadir bosilmayapti, faqat take profit bosilyapti. Yanglishmasam bu browser versiyasiga kirganligimiz uchun shunaqa, yoki dasturni siz o'rnatadigan bo'lsangiz bu hammasi normal ishlashi mumkin albatta. Xullas, mana shu tarzda targ'ovat qilasiz, keyin uni zelklardan foyda olganingizdan so'ng bemalol wallet bo'limiga o'tib withdraw fondni bosib turib chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi bu yerda. Walletni bosadigan bo'lsak bu yerda yanglishmasam bonus account tanlaymiz va bonus accountdagi pullarni yanglishmasam transferni bosib, mana bu yerda ekan transfer, buni haqiqiy accountga o'tkazib olamiz yanglishmasam, ya'ni real accountga o'tkazib keyin chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Buni hali pul yig'ganimdan so'ng mana bu mining bo'limidan pullarni yig'ib chiqarib olib, keyinchalik targ'ovat qilib uni ko'paytirib chiqarib olib ko'rsatishim mumkin bo'ladi. Hozir nimani ko'rsatmoqchiman? Hozir ushbu Storm Gain saytidan pul chiqargandim. Ko'pchilik so'radi, pul to'laydimi yo'qmi deb, o'shani ko'rsatib o'taman albatta. Xullas, bu yerda USDT ni tanlaymiz. Ko'rib turganingizdek,
97 dolar bor. Bonuslar bilan albatta minusni bosamiz, novi zayafkani bosamiz, bu yerga summa o'zimni hamyonimda real shotimda, ya'ni 31 dollar mavjud, 7 dollar komissiya olar ekan va qolgan pulni chiqarib olish mumkin. Masalan, ko'proq yozadigan bo'lsangiz, bu yerda o'zi qancha real balansingizda summa borligini aytadi, o'shani yozamiz, chiqarib olishimiz mumkin. 24.68 menga o'tar ekan 7 dollar komissiyasi bilan aytib o'tganimdek. ERC 20 setida ekan, shuning uchun o'sha 7 dollar, ya'ni ko'proq komissiya oladi. Xo'p, Binance'ga kiramiz, kashulik bo'limiga o'tamiz, spotga o'tamiz va USDT'ni tanlaymiz bu yerdan va VOT'ni bosishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan setni albatta ERC 20 ni tanlashimiz kerak bo'ladi. Odatdagidek TRC 20 ni emas albatta. Qaytib bu yerga o'sha adresni joylashtiramiz va snyat tugmasini bosamiz. Bu albatta oldinroq 2 kun oldin yozib olgan videom, buni sharhlab beryapman xolos. Pullar 1 kun ichida hisobimga kelib tushdi. Hech qanaqangi bir ko'p cho'zilgani yo'q albatta va VOT'ni bosganimizdan so'ng telefon raqamimizga kod kelish kerak bo'ladi. Agar birinchi marta kelmayotgan bo'lsa, yana qayta kodni jo'natish degan tugmani bosasiz, ikkinchi yoki uchinchi martasida kod keladi. Va o'shani teramiz, xullas, atprivate ni bosamiz va ko'rib turganingizdek, qo'lda ko'rilib chiqiladi, ya'ni haqiqiy odam ko'rib chiqadi zayafkamizni va bir necha soat ichida chiqarib berishini aytyapti. Ya'ni pullar avtomatik tarzda kelib tushmaydi. O'sha haqiqiy odamlar tekshirib, keyin hisobimizga bizga o'tkazib berishlari mumkin bo'ladi. Xullas, pulni chiqarganimizdan so'ng ham bemalol qolgan bonuslarimizga, o'sha bonus bo'limda yig'ib qo'ygan bonuslarimizga biz targ'ibot qilishni davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Yaxshiroq bitta paralarni topib, bu yerda ham hozir Libertex'da ko'rsatib o'tganimdek, masalan, Rostni bosamiz bu yerda va qancha summa kiritmoqchi ekanligimizni tanlaymiz, Take Profit. Stop losslarni yoqib qo'yamiz albatta. Minusga kiradigan bo'lsak stop loss ishlaydi. Plusga kiradigan bo'lsak biroz ko'proq summa qo'yib qo'yaramiz. O'sha xullas, hozirda ko'plab kriptovalyutalar narxlari ko'tarilmoqda. Kirib ishlab qolishingiz mumkin albatta va o'zi ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan narsam o'sha faqat yana bu dasturlar to'lashligini ko'rsatib o'tmoqchi edim. Ya'ni saytdan chiqarib oldik. Buni Binance'da video boshida ko'rsatib o'tdim. 24 dollar 68 sent 828 qanchadir tiyin. Xullas, bu Libertex ishonchlimi deb so'rayotganlar, yana bir marta aytib o'taman. Bu Libertex Storm Gain'ning asosiy kompaniyasi hisoblanadi. Buni Google'dan o'zingiz izlab ko'rishingiz mumkin. Libertex deb bu ko'p yillik ishonchli sayt hisoblanadi. Ya'ni brokerski kompaniya Storm Gain esa bularni keyinchalik 3 yoki 4 yil bo'ldi ochilgan bitta qo'shimcha kompaniyasi hisoblanadi, ya'ni dasturi. Xullas, barcha kerakli ma'lumotlar, tavsiyalarni birinchilardan bo'lib mana shu Telegram kanalda, ya'ni Easy Money shu 777 Telegram kanalda bilib borishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, to'lovlar bo'ladimi yoki to'lamayotgan saytlar bo'ladimi, barchasini mana shu kanaldan topasizlar. Xullas, Mr. Uzbek onlayn daromad sari YouTube kanaliga o'tib, boshqa foydali videolarni ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Xullas, hammaga omad, salomat bo'ling.